Assalomu alaykum, kanalimiz hurmatli a'zolari. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz Urganch shahrimizda eski mashina bozorining yonida ikki qavatli 150 kvadrat metr bo'lgan hovli joy bilan tanishib o'tamiz, azizlar. Tayyor xonadon ekan, to'g'ri girib yashaydigan, azizlar. Alda mashinalardan места lari bor, парковочный, kanalizatsiyalar chiqqan, teshikka bo'lgan, ступенька qilingan, girish eshiklari yarma demir eshiklardan, sokullari kafel qilingan. Ham fasadlari полный travertindan chiqib turibdi, aviapallar ham qilganlar, tarnovlar ham o'rnatganlar, tarnov ham keyin suv ham to'g'ri kanalizatsiyaga ketadi ekan, azizlar. Shu yerdan ham e'tibor qilinglar, gaz, свет, suvdan ham muammosi yo'q. Счетчик lar ham yana qo'yganlar, свет, suv счетчик lari qo'yilgan. Bismillohi rohmanir rohim deb giramiz. Hurmatli obunachilar, kirgandan ishining ajoyib keng dalasini kutib oladi. Oyoq teglari laminatlar yoyilgan, ham тёплый пол qilingan. Birinchi etajimiz 100% тёплый пол birinchi etaj, ikkinchi etaj esa registrda kiradi. O'ng tarafimizda лестница miz joylashgan, yog'och лестница lardan lyustralar osilgan, потолок larimizda galogenlar ham qo'yilgan. Devorlar оттечение, полный потолок lar ham оттечение qilingan ekan. Tezroq turadigan yerimiz ham оттечение bo'lgan. Полный arqayin yuvib, siyirib olaverasizlar, azizlar. Rozetkalar ham tashlab ketilgan. Chap tarafimizda аккуратный variantdagi раковина lar qo'yilganlar. Kafellar ham qilingan, elektrika avtomatlar ham bor. Bu yerda konditsioner uchun ham rozetka joylarni tashlab ketganlar. Har bir narsasini o'ylab turib, mustahkam qurilish etganlar. Quruvchisi ham. Ham bir yeri bor, bir 10%, hurmatli obunachilar, xom короче, qoni hamma yeri pishgan короче. Ikkinchi etajda bir 10 qanoti xom, qoni hamma yeri pishgan короче dan qurilgan joyimiz. Ham лестница miz tenda bu yerda mayda juda qo'yadigan места lari bor. Yana buni ham ko'rsatib o'tamiz. Suv счетчик lari, nasoslar o'rnatilgan. Suv напор i yaxshi bo'lishi uchun hozirgi vaqtda bilasizlar, hamma suv nasos qo'yadilar, напор zo'r bo'lishi uchun. Bu tarafimizda bir спальни si bor pastda, keyin oshxonasi, санузел i, keyin bog'am bor. Bog' tarafini полностью teshik qilganlar, ham кладовка sini ham ega. Mayda juda qo'yish uchun sharoitlar ham qilganlar. Hurmatli vatandoshlar, bu yerimiz ham тёплый пол, 3 5 размер da спальня qismi bo'ladi bu yerimiz. Oynasi oshxona tarafga qaragan, lyustralar osilgan, devorlar полный оттечение qilingan, ko'rib turganingizdek chiroyli qilib did bilan zo'tilgan. Eshiklar ham yaxshisidan qo'yganlar, mustahkam sifatli eshiklardan, ko'rib turganingizdek sakkizlik, oltilik emas. Bu tarafimizda oshxona qismimiz, oshxonamiz ham keng tushgan. Azizlar, uzunasi mana 4,20, balki yana bir 3,5 metr размер larda тёплый пол kollektorlari bu yerda joylashgan, фартук lar qilingan, gaz точка lar kelib turibdi, azizlar. Issiq suv, sovuq suv, kanalizatsiya точка lar ham tashlangan. Yani bu yerda rozetkalar ham 3-4 yerda qo'yganlar. Bu tarafimiz санузел qismi bo'ladi, azizlar. Buni ham ko'rsatib o'tamiz. Eshiklari alyumin romlaridan. Videomizni to'liq ko'rib borishingizni so'raymiz, azizlar. Mana bu yer ham тёплый пол, kafel qilingan, devorlar ham kafel, потолок lar plastik qilingan. Zamonaviy двухконтурный настенный отопление qo'yilgan. Bu yerda sirkulyatsiya uchun nasos ham o'rnatganlar. Kir mashina точка lari bor, aristollar qo'yilgan, Porsche ham qarashing akfa ramlaridan o'rnatganlar. Ha, endi bog' qismini ko'rsatib o'tsak, azizlar. Bog' qismi steshka qilingan полный. Azizlar, bu yoqda кладовка si ham ega, кладовка si ham katta tushgan, pul biroz sig'adi. Bu yerda полный arqayin tapchan qo'yib dam olib o'tiradigan места lari bor. Зеленый zona qoldirmaganlar lekin. Azizlar, зеленый zona qilaman desangizlar, shu steshkani sindirib olib зеленый zona qilaverasizlar buzib. Ikkinchi qavat bilan tanishib o'tamiz endi. Hurmatli vatandoshlar, bu yerda лестница miz yog'och лестница lar bilan chiroyli qilib laklab qo'yibdilar. Bismillah deb chiqamiz. Ikkinchi etajda 3 xonasini ega ekansizlar. Bir zal, ikki спальни. Xonalar ham kichkina emas, katta-katta tushgan, shunday koridorchamiz. Bu yerda laminatlar yoyilgan, eshiklar ham yaxshisidan qo'yganlar. Chap tarafimizdagi birinchi xonamiz zal qismi bo'ladi. Bu yerimizda yana televizor turadigan zonalardan chiroyli qilib o'tib qo'yibdilar. Оттечение qilingan, ramkali qilib, аккуратный variantda 3 7 размер da zalimiz. Oyoq telari laminatlar yoyilgan, registrlar ham bor. Aynalar ham plastik ramlar bilan, azizlar. Lyustralar ham chiroyli qilib osib qo'yibdilar. Kelib do'shashtirib yashayverasizlar to'g'ri. Места si ham zo'r. Bu tarafda спальня qismi 3 5 размер da. Аяк тирән ламинатлар яйылган, регистрлары бар, aynalar plastiklangan. Bu yerda esa restoranlar ham osilgan, hurmatli vatandoshlar. Bu tarafimiz спальный qismi bor. Общий 3 спальный, bir zalama ega. Bu yerimiz 420 3,5 размер da tushgan, devorlar tachinta qilingan, lyustralar osilgan, aynalar plastiklangan. Hurmatli vatandoshlar va azizlar, hovli joyimizni joylashgan место sini, lokatsiyasini eslatib o'tamiz. Urganch shahrimizda eski mashina bozorining yonida ikki qavatli tayyor под ключ 150 kvadrat metr bo'lgan xonadon bilan tanishib o'tdik. Narxi 620 million so'm aytilib turibdi. Ustida kelishadigan yeri bor. Kimlardir qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Прямо mulk egasini yonidan olib kelamiz, o'zlari bilan savdolashib olaverasizlar, hurmatli vatandoshlar. Место si ham zo'r, joyimiz ham ajoyib solingan, 90% pishgan kirish, 10% xom kirishda ishlatilgan. Bu полный pishgan kirish desak ham bo'ladi, azizlar. Birinchi этаж plita bilan, ikkinchi этаж esa og'och bilan bosirilgan, sifatlatib tayyor etib qo'yib turgan xonadonimizni to'g'ri girib yashaydigan xonadonimiz. Hech bir yerida bir kamiz joyi yo'q. Gaz, свет, suvlaridan kun muammosi yo'q. Yon atrofida bog'cha, maktablar ham bor, bozorchalar, hurmatli vatandoshlar, hamma o'ng'ayli, bir удобный yerda joylashgan. Marshrutlar yonidan o'tib turibdi, 12, 18 marshrutlar o'tib turibdi. Bir yonidan 12, bir yonidan 18 marshruti. Narxini yana bir takrorlab o'tamiz. 620 million so'm, qaytariladigan yeri bor, azizlar. Hammaga sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz.